5 xonali ikkita дом imiz sotiladi. Bu xonadonni xarid qilganlarga penthouse tekinga qo'shib beriladi. Дом ni narxini oxirida aytib o'taman. Qiziq bo'ladigan bo'lsa, kuzatib boring. 5 xonali xonadonimiz sotiladi. Bu birinchi xonasi. Bu детский ikkinchi xona va qo'shimcha mehmonlar uchun alohida xona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yog'i кухонный набор lari. Bu yoqda спальня qilib qo'ysangiz ham bo'ladi va qo'shimcha xonasi. Sanaveraman, odam adashib ketdi. 5 ta xonadan iborat. Санузел va hojatxona alohida alohida va qo'shimchasiga siz xonani xarid qilsangiz, penthouse qo'shib beriladi. Penthouse. Penthouse'da alohida xonadan tashqari va yana dala hovlisi ham bor. Dam olish kunlari chiqib, Urgutni tomosha qilib, shashlikcha qiladigan joyi lekin. Obyektimiz sotiladi. Puli bor akalarimiz diqqatiga, qo'ng'iroq qiling. Kelishilgan narxlarda qilib beramiz.